quyidagi ichida joylashyapti. Mana bu rasmda. Savol bu, changchi urug'chining atrofida joylashadimi yoki tugunchaning ustunchasida joylashadimi degan savolga javob berib qo'yamiz. Bu yerda mana sizlarga oilalarni o'qiysizlar, kitobda bergan oilalar, ikki urug' pallali o'simliklarning oilasi 9 ta. Ra'nodosh, karamdosh, shuradosh, gulihayradosh, burchoqdosh, uzumdosh, tokidosh, qovoqdosh, qoqundoshlar. Bir urug' pallalilardagi 3 ta yozib qo'ygan. Loldoshlar, piyozdoshlar, bug'doydoshlar. Jami nechta oila ekan? 9 ta. 9 ta. 3 ta. 12 ta. 12 ta oila. 12 ta oila. Shu 12 ta oilaga nisbatan bilib oling, bilib oling. Buni qoidasi bor. Qoidasi bor. Qana qoidasi bor deydigan bo'lsangiz, Güle hayredoşlarda çengisi uruhçunun ustuncası da cahilleşken burada ben hep. Şunlar ne? Birincisi. İkincisi. İtüzüm doşlarda ailesini çengisi. Gültacı beylerde koşuluştan hasıl bulgen. Neyde onlaşken burada? Şunlar ne? Hani endi qolgan barcha 10 ta oilaning changchisi urug'chilar atrofida joylashgan bo'ldi. Ash oilalarda qaysi o'simlikni o'qiyotgan bo'lsiz? Masalan, yuzun boshlardan kartoshkanimi, baqlajonnimi, tamakinimi, qaysi o'simlikni o'qiyotgan bo'lsiz, uni changchisi gultojbayni qo'shimchasidan hosil bo'lgan nayda o'rnashgan. Gula hayrdoshlardan masalan, g'o'zani o'qiyotgan bo'lsiz, g'o'zaniki demak qanaqa ekan? Ustun.